assalomu alaykum do'stlar shaxsan meni o'zimni uzoq kutgan telefonim keldi oppo kompaniyasidan a 77 s telefoni bu eksklyuzivni telefon juda ham zo'r android sevarlar ushbu telefonni ishlatgandan keyin boshqa turdagi Androidlarda ishlatgisi kelmay qoladi siz bu telefonni bir uh, ishlatib ko'rsangiz yaqindan ko'rsangiz o'zingiz ham ishonch hosil qilasiz birinchi navbatda telefon tanlashda nimaga e'tibor berish kerak qo'lda ushlashga e'tibor berish kerak, ya'ni qo'lda qanaqa holatda turadi oltiyu uh, yetti inch hajmi juda ham zo'r dizayniga gap so'z bo'lishi mumkin emas yaqindan ko'rsataman dizaynlarini uh, bular uh, matvi dizayniga gap so'z bo'lishi mumkin emas ellik megapiksellik uh, yuqori sezuvchanlik kameraga ega stabilizatsiyalari yana ham boshqa oppolarga nisbatan takomillashtirilgan bemalol syomka qilgan paytingizda shuvvolib qaldirib ketmaydi siz erkin harakat qilib ketishingiz mumkin avvalgi oppolar olti gegabaytlik tezkor xotira bilan chiqardi bu esa sakkiz gigabayt tezkor xotira bilan ishlab chiqarilgan ya'ni siz bir vaqtni o'zida ham muzika qo'yib Uh, ham video montajlarni qilishingiz mumkin video montaj uchun ham juda ham zo'r telefon ekranlari juda ham yorqin o'zini kameralari ham juda ham sifatli ya'ni o'zida tasvirga olingan videolarni ham montaj vaqtida sifati buzilib ketib qolmaydi samsunglarda yoki LG ning ba'zi bir modellarida montaj vaqtida piksellar soni kamayadi ranglar biroz xiralashib sifat pastlaydi lekin bularda unday emas hamda o'ttiz uch vatlik fast charging sizga qirq qirq besh daqiqa atrofida telefoningizni yuz foiz quvvatlab berishga yetadi o'zini xotiralari bir yuz yigirma sakkiz ikki yuz ellik olti bo'ladi bir so'z bilan aytganda judayam zo'r tanlov android sevarlar bu telefondan keyin boshqa androidlarda ishlatgilari kelmaydi Men shu narsaga kafolat beraman ushbu telefonimizni zamon muddatlik savdo magazinlaridan muddatli to'lovga ham xarid qilishingiz mumkin 3, 6, 10, hatto 1 yil muddatga ham xarid qilishingiz mumkin va kelib zamon muddatlik savdo magazinlarida telefonni bemalol ishlatib E, sifatlarini tekshirib o'zingiz baho berishingiz mumkin biz sizga hamisha eng yaxshilarini ilinishda davom etamiz